Yoshlik, g'ayrat, shijoatga to'raligi, qiziquvchanlik, intiluvchanlik, yuqoriligi, yangi-yangi g'oya va tashabbuslarga boyligi bilan o'ziga xos va bebaho davr desak, albatta yanglishmagan bo'lamiz Zeboxon. E'tibor bersangiz, har bir yoshning o'z dunyosi bor, reja va maqsadlari bisyor. Ana shu orzular yo'lida tinimsiz o'qiydi, o'z ustida ishlaydi, harakat qiladi, intiladi. Shunday yoshlar ham borki, ular noyob qobiliyatiga, boy tasavvuriga suyanib, o'ziga xos ishlanmalar, foydali buyumlar tayyorlaydi. Hozirgi lavhamiz qahramoni antiqa buyumlar yasar ekan. Ko'chalardagi oddiy chiqindilardan mana bunday san'at asarlarini yaratish har kimni ham qo'ldan kelavermaydi. Ko'rsatuvimiz qahramoni Muzaffar ana shunday iste'dod egasi. Assalomu alaykum Muzaffar. Bir qarashda oddiy chiqindidan tayyorlanganga o'xshamaydigan bu narsalarni yasash g'oyasi sizga qachondan paydo bo'lgan? Bilasizmi, yoshlik paytimda qiziqib taxtani tushunganman, matoni tushunganman. Hayot davomida bir qiyinchilik degan narsalar ham bor ekan. Qiyinchilik tushgandan keyin boshqa ko'ngilimni yengillash uchun bir mana shunaqa narsalar yasashga harakat qilaman. Bu narsa erkin fikrlash deb o'ylayman, deyman. Yoshlarga erkin fikrlash g'oyasi bilan har doim harakat qilaman ular bilan gaplashishga, dars berishga, bir narsani o'rgatishga. Qiziqadi bolalar. Qiziqtirish, chiniqtirish bu bizning qo'limizda deb o'ylayman. Men bu narsaga erishyapman sekin-sekin. O'zimni bolalarim bor, kelib, dars olib, o'tib, qiziqib o'rganib, ranglarni qovushtirib, bir kreativ yondashishga harakat qilishadi yoshlar. Tadbirkorlik sharoiti yaxshi yaratilayotgani uchun bu ilhomlandim men. Kelajakdagi maqsadlaringiz qanaqa? Yana bu faoliyatni kengaytirmoqchimisiz? Intilishim o'zim taraflama intilaman, chunki bu g'oya men yaxshi ko'rgan g'oya bo'lgani uchun narsa yasash, narsa chizish, chiroyli narsalar yaratish, tushkunlikka tushib qolmaslik asosan narsa yaratganda odam dam oladi-da, ruhiy bir o'ziga kelib, bir siqilish degan narsalar bo'lmaydi. O'sha narsani harakat qilaman yoshlar bilan ulashishga. O'ylaymizki, hunarmandimizning ijodkorligi atrofdagi yangilik va yaratuvchanlikka tashna yoshlarimizning diqqat markazida bo'lishi shubhasiz.